Esselamu Aleyküm aziz yurtdoshlar. Urganch Raycentrda 39 kolejin yanında, Raycentr bazara dım yakın yerde görüp turganlaringiz yanında. 39 kolej, sal yursak Abbos apteka. 4 qavatli toza qurilgan domimizni ikkinchi qavatida 2 xona arzon narxda barcha jihozlari bilan 100% tayyor sotuvga qo'yildi. 100 million so'm bilan ikkilamchi asosida kredit etib olsangizlar ham bo'ladi ekan. Esa ichon qismi bilan tanishaveramiz, ketdik. Yurtdoshlar, ikkinchi qavatga keldik. Aytib o'tganimdek, toza dom, 4 qavatli, ikkinchi qavatida podyezdlarimiz yana ko'rib turibsizlar, keng tushgan. Oyoq kiyimiz мрамор. Sotib chiqqan kvartiramiz ishi bo'ladi 50 kvadrat, 100% tayyor. Bismillah deb video обзор imizni boshlaymiz esa. Kiraverish прихожий miz mebel qo'yilgan. To'g'rimizda санузел i, bu yon tarafimizda кухня si, bu yonimiz спальный, bu yonimiz zal. Oyoq kiyimiz 100% laminat, yurtdoshlar. 100 million so'm bilan ikkilamchi kredit asosidan chiqadi. Qo'llaringizda 100 million so'm bo'lsa, bank orqali olsangizlar ham bo'ladi. Konditsioner qo'yilgan, televizorlarimiz bor, perdalar qistirilgan, gilamlar to'shalingan. 100% kvartiramiz обой dan chiqib turibdi. Потолок larimiz ishini chiroyli ishlangan. Прихожий miz ishining keng tushgan. Bu yerimiz спальный. Bu yerda mana registrlar o'rnatilgan, shkaf qo'yilgan. Спальный miz ham kichkina emas. Oyoq kiyimiz 100% laminat. Bu yon tarafimizda oshxona bo'ladi, bu yonimiz санузел. Санузел imiz ham kafeldan chiqib turibdi. 100% сушилка бойна, unitaz, умывальник, vannalarimiz bor. Bu yerimiz oshxona. Bu yerimiz ham обой dan chiqqan. Arfel zamonaviy турецкий котел, gaz plitamiz, кухонный mebelimiz, холодильник, fartuklar qilingan tayyor. Gaz, suv, свет lardan muammo yo'q, yurtdoshlar. Bahasi 420 million so'm, kelishib beriladi. 100 million so'm bo'lsa qo'llaringizda ikkilamchi asosida kredit qilib olsangizlar bo'ladi. Ekranda ko'rsatilgan nomerlarga chiqaverasizlar. Ishlaringiz omad, salomat bo'lasizlar.